Parvardigor, shu mushkulani o'zing hal qilib bergin. Sen hamma narsaga qodirsan u. Mustor bo'lib turib duo qilyapman. Kimga boraman? Sen hamma mushkulalarni hal qilasan. Parvardigor, o'zing hal qilib ber. Shu odamlarga zor qilmagin. Seni qo'l, seni qudratingda yo'q. Senga oson u. Gaplashib ketasiz. Boshida noqulay bo'ladi. U yoq bu yoqqa qarab qo'yasiz. Birov eshitmayaptimikin? Odamlar bu miyasi aynib qoldi demayaptimikin? Ammo shu munojotni davomiy suratda qilasiz, hech narsa sizga yoqmay qoladi keyin. Illo Allohga bo'lgan munojot. Parvardigor, shu mushkulani o'zing hal qilib bergin. Sen hamma narsaga qodirsan u. Mustor bo'lib turib duo qilyapman. Kimga boraman? Sen hamma mushkulalarni hal qilasan. Parvardigor, o'zing hal qilib ber. Shu odamlarga zor qilmagin. Seni qo'l, seni qudratingda yo'q. Senga oson u. Gaplashib ketasiz. Boshida noqulay bo'ladi. U yoq bu yoqqa qarab qo'yasiz. Birov eshitmayaptimikin? Odamlar bu miyasi aynib qoldi demayaptimikin? Ammo shu munojotni davomiy suratda qilasiz, hech narsa sizga yoqmay qoladi keyin. Illo Allohga bo'lgan munojot.